Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbolchilar. Hozir Ispaniyaning go'zal maskanlaridan biridaman. Madridning boshqa tomonida. Men bilan tushuntiradigan bo'lsam, biz joylashgan joy, ya'ni Valdebebas Real Madridning akademiyasi Qibray tomonida bo'lgan bo'lsa, bunisi endi bir yangi yo'l tomonida. Yangi yo'ldan ham narigi tomonda. Hozir Real Federation Espanol de Futbol degan joyga keldik. Ispaniya futbol uyushmasi. Ispaniya futbol federatsiyasi. Federation. Bu La Liga'ga aloqasi yo'q, balki terma jamoalarning qarorgohi hisoblanadi. Mana ko'rsatishim mumkin. Turli rakurslar bilan İspanyalik do'stlarimiz olib kelishdi. Shu yerdan yaqinroq ko'rinadi. Tog'li hudud. Mana birozdan so'ng kiramiz va ichkarisida muzeyda aylanamiz. Va'da berishgan, ozgina kutyapmiz. Zo'r. Atrof zo'r. Ko'rsatib qo'yay dedim. İkinci kısmımızda, yani kunning ikinci kısmını mana shunday o'tkazyapmiz. Akademiya bolalari bilan vazifamizni bajarib bo'ldik. Yaxshi intervyularni ko'rdingiz. Yo'l transport ideal. Ideal. Ispanlar o'zi yo'lni zo'r qurishadi, bilasiz. Bizda ham shu davonda 16 kilometrni qurgan deyishadi. O'sha yerda o'tayotganda, Ispaniyada o'tayotganingizni bilasiz. Daraxtlarga bor, gap-so'z bo'lish mumkin emas. Issiq u hozir. Issiq juda ham issiq. Shunday gaplar. Narigi tomonda tog'lar bor. Tog'lar. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu Oqtepada ozgina faoliyat yuritib ketgan do'stimiz Zokir bilan birgalikda mana El Golazo rahbari. O ham telefonda ishlar bilan mashg'ul, mayli xalaqit bermaylik. Atrofni ko'raylik, undan ko'ra. Tog'li hudud. Zo'r, havo zo'r. Issiq ham sezilmayapti endi. Quyoshda bemalol yuribman, o'qir. Xullas, birozdan so'ng kiramiz. Mana muzey deb yozilgan joydan kiryapmiz. Yuqorisini ham ko'rib qo'yishingizni istagan bo'lardim. Real Federation Espanol o'sha voyaga yetdi. Mana bu tomondagi manzaralar zo'r. Orqadan kelgan yo'lagimizni ham ko'rsataylik. Kafeteriyasi bor ekan. Mana bu yerda esa o'sha o'tmishning mashhur futbolchilari. Suhbat avjida men kirib boraveraman. Bu tomondan kirganimiz ma'qulroq. Bu kubuklardan başlaşmamızı tavsiye qilishyapti. Yaxshi fikr, qo'shilaman. İspanya futbolu, terma jamoasi, mana eski broshuralar. Bu yerda hamma narsa o'z ifodasini topgan. Hozir boshqacharoq kadrda namoyish etishimiz mumkin. El Rey Alfonso 8-chi. Eski gazetalar, zo'r muzey endi bu yerda. Bu kadrlarni olishayotganimizdan asosiy ko'zlagan maqsadimiz bizda ham bunyodkorda bor. Yaqinda italiyaliklar kelganda biz namoyish etgan edik. Chiroyli manzaralarni guvoh aylanishgan, lekin material kam edi, material kam edi, o'shani ko'paytirish kerak deb o'ylayman. Mana bu xonaning ko'rinishi. Xona ideal. Rahmat deymiz ruxsat berishganiga. Futbol TV telekanali sharhlovchisi deb tushuntirishdi. La Liga'ni muntazam olib berayotgan kanal vakili sifatida tanishtirishgandan so'ng yo'q deyishmadi. Minnatdorchilik izhor etamiz. Zo'r kadrlar. O'zim ham birinchi marta ko'ryapman azizlar. Kirib, ko'rib chiqib, keyin videoga olmayapman. Hech qanaqa. Chunki ta'sirlanay deyapman. Va oldingi videoda aytganimdek, keyinchalik tomosha qilib ko'rib olaveraman. Zo'r joylarda bo'lgan ekanman deb. Hali aytadi-yu, maza qilgan ekanmiz, bilmagan ekanmiz deb.
Xuddi shuna holat. Chiroyli, hammasi zo'r. Bitta orqaga nazar tashlaymiz, o'tmishga nazar tashlab qo'yish kerak. Eski liboslarga adashmasam. Mana Ispaniya klublari yoki terma jamoasi 14-yil datasi ketyapti. O'yinida bo'lganligi uchun. Endi muntazam to'xtalib o'tmayapman. Bu yerda prezidentlar. O'sha galereya 1909-yildan 2009-yilgacha bo'lgan prezidentlari. Ispaniya futbol federatsiyasining prezidentlari kelamiz oxiriga qarab turib. Oxirgisi. Luis Rubiales. Ashno gapla sifat zo'r. Umuman. Yorib tashlashgan dedi. Mana bu yerda yana tarixiy manbalar. Yo'lagi bo'ylab ketaveramiz. Teatro del Nacimiento. Olimpico Espanyol. Bu yerga. Bu tarix bor, endi hamma rasmlarni saqlab qolishga maksimum foydalanishgan. Boya gaplashganimizda aytishdi, e'lon ham qilingan boshda. Hamma topgan narsasini olib kelgan. Muzey shunday qilinadi edi. Yuqori qismi chiroyli. Umuman manzara odamni o'ziga tortadi. Mana sekin boraveramiz. 60 tarixni eslatuvchi kadrlar. Boyagi teatrga del Nacimiento Olimpico Espanyol deb boshlanadigan yozuvlar. Olimpiada o'yinlarida ham terma jamoa ishtirok etgan. O'zi Ispaniya terma jamoasi hamisha kuchli bo'lgan, lekin juda omadsiz bo'lgan. 21 asrda omadsizligini yo'qqa chiqardi. Har holda muvaffaqiyatlar kirib kelishni boshladi. 2008-yilgi Yevropa chempionati. Zo'r vosita bo'lib berdi. Bugun ham chiqsak bo'lsa kerak. Sheriklarim yo'qotdim, ispan tilini bilmayman, bo'lsa bo'ldi. Yuqori sari odimlayveramiz. Ruxsat berishdi, to'g'rimi? Tepaga chiqqanimiz sari mo'jizaviy kadrlarni ko'raveramiz. Zinasi ham zo'r edi. Kichikroq qilib qo'y. Mana hozir mana shu zinadan tushdim. Zo'rligini aytyapman. Bu yerda kadrlar bor. Video ham ketyapti. Qanaqa butsalada o'ynaganini ham ko'rishingiz mumkin. Eh, zamorra. Manbalar. Bu yerda 30-32-yil, 34-42-yilgacha bo'lgan davr, 48-52-yil. Urushdan keyingi davrlar albatta 68 va 70. Sekin-sekin yangi tarix sari qadam tashlayapmiz. Urugvaydagi musobaqada Ispaniya terma jamoasi ishtirok emas, balki umumiy jahon chempionati natijalari ekan. Urugvay, Argentina, Italiya, Vengriya, Fransiya 38. Italiya 34-da, Italiya Chexoslovakiya ustidan g'alaba qozongan, keyin Braziliya Urugvay, Braziliya uyda yutqizib qo'ygan jahon chempionati. Keyin 58 ketdi. Braziliya Italiya 70 va 66-yilgi jahon chempionati. Mana bunga tushirib qo'yaylik, hammasi ko'rinishi mumkin. Bu yer kelish kerak va alohida o'rganish kerak o'zi. Bir ispan futboli futzal terma jamoasining liboslari
futzalçılarını bilirsiniz. İspanya terma jamoası ya tinkeli cüneyen kıyım. Bu yerde ise bizge tanış nam korunu yaptı. İkili kasiyiz. Lekin İniyaki sayesler bile bir gerekti. O yaşlar ortasındaki müsabaka kabul oluyor. O yaşlar terma jamoasının muvaffakiyeti. Ve bana bu yerde tarihi kadrlar yana. İspanya bolalar futbolun atası, İspanya'nın altın avladını yetiştirgen insan. Şimdi ismindeyiz. İspanya Futbol Federasyası da 20 yılda artık faaliyet yürütken hazır UEFA'dayım. Teknik direktörü lazımları birini ilgirilip durdu. Eşittiğiniz ha? Artışçı izahçı hacet yok. Hoşlara geldiler. Bana eski çipteler, abonementler, kadim İspanya'ya. Juda qadim bo'lmas-ku. Borishingiz mumkin. Zokirjon, bu yerda nima gaplandi? Bu yerda o'sha Ispaniyaning 2008-yildagi Jahon chempionatida yarim final o'yinlarida o'sha marhum Ispaniya futbol federatsiyasi terma jamoasining bosh murabbiyi Luis Aragones tomonidan taktik chizmalar, taktik ko'rsatmalar aks etilgan doska deyishimiz mumkin. Bu 2008-yil yarim final. Rossiya, İspanya, 3-0. Yılda o şey oyun devamında kosatılırken taktik kosatmalar. Koruyapsız o şey. Tepede var ki futbolçuları. Arshavinler, Pavlyuchenkolar. Şimdi bu yılda hazır görüşümüz mümkün. Bu doskede, bu doskede, bu doskede final aksiyatı. O şey maşhur Brinol, Fernando Torres'in bu yazıge. Ve var kısmı Rossiya hamda. İspanya jamoalari o'rtasidagi uchrashuvning bir qismi. Anyukov, Jirkov, Vilya zo'r final bo'lgan edi, yodingizda bor. Bu o'sha Real Madrid afsonasi kelib chiqishi argentinalik bo'lgan Alfredo Di Stefano'ning mashinasi, original mashina, Fiat mashina. Ko'p muxlislar ko'rishi mumkin. Ispaniya terma jamoasi bosh murabbiyi Luis Enrique ba'zan terma jamoaga chaqirib e'lon qilganda mana shu mashina yonidan turib e'lon qilgan. Bu o'sha original mashina. Yaxshi fakt. Ladislav Kubala Barsa hamda Real o'rtasidagi tortishuvga sabab bo'lgan shaxs. Mana bilaman, bir ikkita narsa desam-mi? Bu yerda futbolchilarni rasmlari. Bitti to'xtalib o'tish noto'g'ri bo'ladi. Muhim joylariga to'xtalib o'tamiz. Zokiryon Amiriyatov 1982-yil Ispaniyada jahon chempionati o'tkazilgan, o'sha jahon chempionatiga bag'ishlangan har xil ko'rgazmalar, jahon chempionatidagi turli yillarga atalgan to'plari. To'plar. To'plar azizlar. Mana oxiriga kelib turib, to'plar o'zgaryapti. Jahon chempionati 82-yilgi jahon chempionati Ispaniyada o'tkazilgan va unda Paolo Rossi boshchiligida Italiya terma jamoasi g'olibiyatni qo'lga kiritgan edi. Uyda yutqazgan Ispaniya. Xavi Hernandez. Mana Iker Casillas. Katta bolalar. O'ta katta bolalar. Andres Iniesta. Mashinani gapiraman. 1998-yilgi Ispaniya terma jamoasi bu zo'r avlod bo'lgan, lekin o'sha guruh bahslaridagi 6-1 hisobdagi g'alabasi ham keyin boshqa olib chiqmagandi jamoani. Yig'lab, Kikolar gol urishgan edi esimda. Bu Ispaniya terma jamoasining ilk tepadagi qizil ilk formasi bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, bu Angliya terma jamoasidagi o'sha sher ramzi. Sababi o'sha rivoyatlarga ko'ra Ispaniyada kon bo'ladi. O'sha konda inglizlar ishlagan bo'ladi. Va inglizlar futbolni Ispaniyaga olib kelgan deb rivoyat bor. O'sha hisobiga o'sha inglizlarga o'xshagan qurol, o'sha sher ramzi aks etilgan. Bu turli davrlarda o'sha diktator Franco davrida ko'rib turganingizdek tosh olib tashlangan. Chunki o'sha paytda diktator ta'sir ostida bo'lgan Ispaniyada. Shunaqa diktatorlar yashagan paytda tosh olib tashlar. Futbolchilardan biri sababi 92-yil Barselonada Ispaniya Olimpiya terma jamoasi o'sha Olimpiya chempioni bo'lgan. Shunaqa. Canizares. Yoshligimiz. Raul Liqueu.
Tanıdım. Kaç kişi geldi gidiyor. Bu işin Aşkur. Aşkur final. 10. yılki Cahan Çempiyonatı. Yeganı bölüp durgen tarihi galibiyetini. 2008 yılki Avrupa Çempiyonatı. Şu YouTube'da şu müzikası bunu klipte yokmayaptı. Gördü Alba. Avrupa Çempiyonatı. O şey, haligi mashhur voqelik yo'mi? Ya'ni Iker Kasilisni 4 daqiqa qo'shib bergandagi. Hozir buni ekranda ba'zi videolarda aks etilgan. Endi buni YouTube bloklab qo'yadi mana. Kasilis janob olinglar. Mana bu kadr esa ispan futbolining oshiqlarini o'zgacha bir holatga olib kelishi mumkin. Chunki Euro 2018 Jahon chempionati 10-chi yil va 12-chi yilgi Yevropa chempionati. 4 yil ichida 3ta g'oliblik. Mana shu kuboklar. Ispan futboli hukmronlik qilgan va hozirgacha ta'sirini o'tkazib kelayotgan davrlar sifatida baholanadi. Ispaniya endi bu yo'g'i sal YouTube'da qiyinroq olib kelinadi. Avstriya Shvetsiya terma jamoalari o'rtasidagi o'yin. Bu yana o'sha kadr. Mana bu Manola. Kim edi? Bu Ispaniya futbolining eng mashhur muxlisi hisoblanadi. O'sha Ispaniya xalqaro musobaqalarida ishtirok etganda hech qaysini o'tkazib yubormagan. Doimiy ravishda o'sha mana bu mashhur doirasini olib turgan holda va shapka orqali doimiy ravishda Ispaniyani xalqaro musobaqalarda qo'llab-quvvatlab turadi. Manola bilib qo'ydi. Bu rasmda ko'rib turganlaringiz o'sha Villa hisoblanadi. Ispaniyaning futbol federatsiyasining sobiq prezidenti. Aynan uning davrida 2008-yil, 2010-yil, 2012-yillarda Ispaniya bir qator sovrinlarni qo'lga kiritadi va aynan Ispaniya futbol federatsiyasi muzeyini buning davrida ochilgani uchun o'sha futbolchilik davridagi bo'lgan oddiy bir rasmni qo'yib qo'ygan. Chunki bu Ispaniya futbol federatsiyasi muzeyi asoschisi. Qoyir Ramos sindirib qo'ygan. O'sha mashhur kubok singa hovuch o'tiribdi. Büyük futbolchilarni sindirib qo'ygan ham zo'r bo'ladi. Aha, shu o'yini Mestalida bo'lgan ekan o'yin. Valensiyada. Shunday gaplar. Tashqariga chiqamiz xos. Tashqariga chiqdik. Tashqarida. Zbor deydi-yu. Terma jamoa futbolchilarini turli yoshdagi terma jamoa futbolchilarini ayollar terma jamoasi, bolalar terma jamoasi, kattalar terma jamoasi, milliy terma jamoasi, olimpiya terma jamoa barcha-barchasini to'planadigan stadion. Bu g'irt-g'irt go'zallik. Başka bir söz hacet yok. Stadyonun gilen. Aslında hangi gilen de vatala şunuz. Arka zamanda tağlı hudutlar durdu. Biz mesela kola bir enjoy erken. Erdem ara çekeriş geri dedi. Este es el principal, el campo A, que es donde entrena la selección de absoluta con Luis Enrique. Bir de Fuşa Milli terma jamoa Luis Enrique boshchiligida shug'ullanadi. Umuman Ispaniya futbol federatsiyasida joylashganda 4 ta futbol maydonchasi bor. Undan keyin ham ko'rib turganingizdek futbol maydonchalari bor. Orqa tomonlarda ham bor. Orqa tomonlarda. Y hay otros dos que se utilizan para campos de entrenamiento de las categorías anteriores. Bu yerda o'sha bolalar futbol uchun o'sha U15, U16, U17, U20 gacha bo'ladigan terma jamoalar uchun ham 2 ta maxsus kichiroq maydonlar mavjud. Orqaroqda. Orqaroqda. Luego eso que se ve ahí es el pabellón de fútbol sala. O sea, yerda futzal ko'rim turgan o'sha Luis Aragon sirasini turgan zdaniya o'sha futzal maydonlari shu mo'jizami. Mana. Shunday gaplar. Ajoyib dargoh. Chiqib ketyapmiz azizlar, mazza qildik. Endi nima buni ko'rsatishdan maqsad bo'ladi, ya'ni xulosa bo'ladi-ku. Biz ham shunaqa bo'lishini xohlaymiz. Hammasi to'g'ri yo'lga tushsa, hamma o'z ishini qilsa, o'ylashimcha bir kun nazar bilan shu
Elbette ham şunaqa chiroyli bo'ladi, futbolimiz ham zo'r natijalarga ega chiqadi. Hozircha videoni shu joyda to'xtatib turaman, chunki shahar aylanishimiz kerak sizlar. Salomat bo'ling.